Assalomu alaykum. Qashqadaryo tog'laridagi sirli va tarixiy qishloqlarni filmga olish jarayonlari davom etmoqda. Biz hozir Chiroqchi tumaniga keldik. Orqamizdagi Sipantosh yodgorligi Zarafshon tog'lari tugagan yerda joylashgan. Biz hozir bir necha asrlik emas, balki bir necha ming yillik, 10-14 ming yillik tarix haqida gapirayotgan bo'lishimiz mumkin. Mahalliy tarixchi Firuz Shomurodovdan so'rasak, Firuz, bu qanaqa yodgorlik va uning ahamiyati nechog'li? Bu tarixiy yodgorlikning ahamiyati ham jahon ahamiyatida, ham O'zbekiston milliy tarixi miqyosida juda ham katta ahamiyatga ega bo'lgan tarixiy yodgorlik hisoblanadi. Bu yodgorlik mezolit davriga tegishli, meloddan avvalgi 12.000-7.000 yillarga tegishli tarixiy yodgorlik hisoblanib, bu yerda asosan o'sha davr insonlarini o'zini dunyo qarashidan kelib chiqqan holda, dunyoni tushunishini inobatga olgan holda tasvirlagan qoyatosh tasvirlari bu yerda mujassam bo'lgan. Masalan, ov manzarasi yoki o'zlarini diniy qarashlaridan kelib chiqqan holda bu yerda turli xil tasvirlar chizilgan. Bu yodgorlikdan, Sipantoshlardan biz bugungi zamonaviy insonlar nima o'rganishimiz mumkin, nima beradi bizga? Bizga aynan yozuvgacha bo'lgan tarix jarayonida insoniyatning qanday tarzda rivojlanib kelganligini va qanday tarzda yashab o'tganligi to'g'risida bizga ma'lumot beruvchi asosiy manbalardan biri bu qoyatosh tasvirlar hisoblanadi. Katta rahmat. Demak, Sipantosh qadimiy obidasidan tayyorlagan lavhamizni sevimli telekanali hamda BBC O'zbek xizmatida tomosha qilishingiz mumkin. Hozircha xayr.